barchaga assalomu alaykum Men Temir fazbek bugun sizlar bilan navbatdagi videoda jigar va o't yo'llari embriologiyasi haqida gaplashib o'tamiz bugungi mavzuyimiz rejasini quyidagilargacha bo'lib olsak bo'ladi birinchi bo'lib jigarning rivojlanishini ko'rib o'tamiz undan keyin o't pifagining rivojlanishi va intragepatik o't pufagi va bilyardariya deb nomlangan patologik holatlar bilan bugungi videoizni yakunlaymiz demak jigarning rivojlanishi ham oshqozon ezofak rivojlanishi bilan deyarli bir xil dastlabki o'sha ko'rib o'tganimiz gastronteal umumiy nay paydo bo'ldi o'sha nayni biz biladigan uh, forgat qismidan bizni jigarimiz paydo bo'lishni boshlaydi mana ko'rib turibsizlar o'sha rivojlanayotgan nay bu joyda sal kengayadida dev keyinchalik oshqozon rivojlanadi sal kengayadi xolos undan keyin keyininter paydo bo'lib qizilungachga o'tib ketadi bu paytda mana forgat forgatda mana bunday bo'rtma daraxtga o'xshagan o'sma o'sib chiqadi buni gepatik divertikula deb ba, ataymiz mana sekinchalik o'sib o'sib rivojlanib mana bunday holatga vujudga keladi bu mana kattalashadi keyinchalik bu rivojlanayotgan da ham mana bunday jigarga bog'langan ya'ni o't pufagi o't pufagi bilan jigar yo'li qo'shilib turib o't b hosil qiladi keyinchalik mana bunday pastga tushib pankreas bilan qo'shilib o'n ikki barmoqli chekga qo'shilib ketadi mana shu joyda umumiy gastrointestinal nay tarmoqlanadi ya'ni oshqozondan qizilongachga ulangan va divertikullar chiqib jigar bular ham kelib turib umumiy baydak bilan o'n ikki barmoqli ichakka ulangan va oshqozon osti mana orqa tarafda hammasi kelib o'n ikki barmoqli ichakka ulanadi umumiy rivojlanish deyarli shunday ana endi forgat bilan bog'liq bo'lgan strukturalarda yakuniga yetdi shu yerda mana bu yerda liniya ko'rib turibsizlar bu liniya forgat va midgatni ajratib turibdi ya'ni o'sha o'n ikki barmoqli ichakkacha on ikki barmoqli ichakni yarim qismidan yuqorisi forgat pastki qismlari midgatdan paydo bo'lgan demak biz qaysi organlarga misol keltirishimiz mumkin qizilo'ngach oshqozon jigar o't yo'llari umumiy o't pupagi yo'li hammasi birgalashib forgatdan hosil bo'lgan organlar hisoblanadi o'n ikki barmoqli ichakda bir qismigina xolos undan keyin o'n ikki barmoqli ichakda qolgan yarmi midgatdan rivojlanadi va medgatdan qaysi o'rga rivojlanishini ham o'sha o'rta ichak mavzularida ko'rib o'tamiz endi shu yerda bitta hayil point bor bularni hamma hammasi qon tomirni seliyak arteriyadan oladi yoki boshqacha qilib inglizchasiga selak trank deb aytasak ham bo'ladi selyak arteriya bularni barchasini qon bilan ta'minlab beradi faqatgina bu yerda bitta istisno bor keyslarda ham mavjud selyak arteriya talog'imizga ham qonni beradi lekin talog'imiz hech qachon gastrointestinal naydan hosil bo'lmaydi taloq o'zi hosil bo'lgan mezodermadan paydo bo'lgan organ hisoblanadi shuni hech esimizdan chiqarmasligimiz kerak endigi slaydimizda o't pegi va o'n ikki barmoqli ichakdan rivojlanayotgan mana bu pankriasni ko'rib o'tamiz mana bunday holatda mana septum transversum bu transvers to'siq bizni qorin bo'shligimiz bilan ko'krak bo'shlig'imizni ajratib turuvchi xuddiki diafragma abiz. bu yerda mana qizil ongach keldi oshqozonga tushdi işte. orqa mezenteriya oshqozonni bog'lab turibdi oldingi mezenteriya bu paytda mana bunday gepatik divertikula shoxlanib shoxlanib umumiy jigarni hosil qiladi va mana mentral derma jigarni oldingi devorga yopishtirib turadi bu paytda mana umumiy mana shu gepatik pastdaana yashilsimon bortiqcha paydo bo'lishni boshlaydi mana gepatik dag umumiy bundan mana sistik vertium deb ataymiz nimaga sistik chunki sist degani o'sha qopcha degan ma'noni bildiradi yashil rangda berganligini sababi bu o'sha biyldag umumiy o'sha o't pufakchasini rivojlanishini ko'rib o'tyapmiz undan pastroqda mana bunday ventral pankratik bag e bu bizni oshqozon osti bezimizni dastlabki rivojlanayotgan holati bu orqa tomondagi bizni oshqozon osti bezimiz demak bu yerda kelib chiqadiki oshqozon osti bezimiz ikki qismdan oldingi va orqa qismdan tashkil topgan ekan ular keyinchalik qo'shilib ketadi keyingi holatga holatgaketsak alohida mana gepatik dag jigarni ichiga kirib shoxlanadi sistik dag bu yerga yo'l hosil qilib mana bunday pufak hosil qiladi va bular ikkalasi qo'shilib umumiy o't yo'li payldaki hosil qilib beradi bu paytda mana oldingi tarafdagi pankreas orqa tomonga aylanib o'tib bir biriga qo'shilib umumiy oshqozon osti bezini hosil qilib beradi buni oshqozon osti bezi embriologiyasida ham batafsil ko'rib o'tamiz demak endigi slaydimizda biz intragepatik o't pufagi haqida gaplashib o'tamiz bu kasallik tug'ma anmaa hisoblanib bizda normal mana bu o't pufagi o'zi asosan jigardan tashqi tarafda joylashgan bo'lib budan chiquvchi yo'llar keyin jigarni ichidan chiquvchi yo'llarga qo'shilib umumiy o't pufagi yo'lini hosil qilar edi endi endi bu o'z nomidan kelib chiqyaptiki intra gepatik o't pufagi e, mana bu o't pufak jigarni ichida mana shu o'zini shoxlari bilan birgalashib bir joylashgan bo'ladi bu ham uchraydigan e, kamyob anomaliyalardan biri hisoblanadi keyingi slaydimizda biz biliar atreziya haqida gaplashib o'tamiz ya'ni biyel o'zi biliari sistema nimaligini tushunib o'tdik ya'ni o't yo'llari barcha o'sha nayli organlar rivojlanishida atreziya degan so'zni ishlatyapmiz ko'p deganda endi xuddi shu barcha nayli organlarda rekanalizatsiya jarayoni bo'lardi dastlab hosil bo'lib turib keyinchalik bu yo'qolib ketishi kerak edi mana bunday bo'lib yo'l ochilishi kerak edi endi xuddi shu rekanализацияi buzilishi hisobiga bilyard отрезя kelib chiqadi mana bu rasmna ko'rib turibsizlar jigar o't pufagi mana bu holatga kelgan suyuqlikni quyish kerak lekin mana bu joyda hali rekanalizatsiya bo'lmagan endi o'z o'zidan o't o'tyo rivojlanishni işte, mana shu yerda ko'payishni işte, boshlaydi mana bu joyda jigarda yig'iladi va biz keyinchalik fiziologiya kurslarida o'tamiz bu yerda bilrubin ko'payib ketadi bilrubin qonga chiqib ketadi qonga chiqib ketishi hisobida mana ko'rib turibsizlar tug'ilgan chaqaloqdayoq sariqlik ko'zini sklerasida shilliq qavatlarida qo'l kaftida umuman tanasida sarg'ayishlar paydo bo'lishni boshlaydi endi mana uni rentgenoskopiyasida umuman ko'rsak mana bu joylar mana ko'rib turibsizlar o'sha kontrast modda yutilgan mana qora qora ko'rinyapti lekin orasida mana bu joyda sim o'tgan narsa nay tiqilgan lekin mana bu joyda katta atreziyalar borligi ko'rinib turibdi mana bu holatlarda mana bu joylarda atreziyalar bu o'sha o't yo'lini umumiy jigardan ham o't soyu'qligini ham pastga o'tmasligiga sabab bo'ladi o'z o'zidan bu yerda o't suyuqligi ko'payishi ham keyinchalik alesterol toshlarini paydo bo'lishiga ham olib keladi ya'ni chaqaloqda сразу tosh paydo bo'lib qolmaydi bu atreziya ba'zan katta yoshli insonlarda stenozlar bilan yoki tosh turib qolishi o't toshlari turib qolishi hisobiga ham yo'l yopilib qolishi jarayonlari mumkin bo'ladi Demek bu bilyardatriziya kasalligi haqida edi demak shu ma'lumotlar bilan hozirgi videoimizni yakunlaymiz barchaga xayr salomat bo'linglar